Uyga mazali taom заказ qilib, hammani xursand qilmoqchi bo'lsangiz, mana bitta zo'r variant. Bu Kasa restoranini kombo setlari. Birinchi navbatda taomlarni issiq, shunaqangi chiroyli коробка larda kelishi taqsimga loyiq. Ikkinchidan, mazaliligi, shashliklarni сочный bo'lib turishini o'zingiz ham ko'rib turibsiz. Uchinchidan, hamyonbop va bunaqa kombolarga tanlov ko'p. Mana bu 3 kishilik kombo mix seti. 3 ta olot somsasi, 3 ta qiyma shashligi va 3 kishiga mo'ljallangan tovuq qanotlari va bitta kolasi ham bor. Narxi bo'lsa 125 ming. Mana bu ham 3 kishiga mo'ljallangan kombo. 6 ta qiyma shashligi, kartoshka frisi va 3 ta olot somsasi. Buni ham kolasi bor. Narxi esa 135 ming. Kattaroq kompaniya bo'lsanglar, mana 5 kishilik premium set. 5 ta qiyma shashligi, 5 ta tovuq shashligi, 5 ta olot somsasi, frisi va kolasi. Narxi 175 ming. Har kuni soat 10 dan kechki 1 gacha buyurtma qilsanglar bo'ladi. Buyurtmani kassani Telegram boti orqali amalga oshirasiz. Telegram botni esa ularni Instagram sahifasini shapkasidan topasiz. Yo, uydagilarni restoranni o'ziga olib boraman desangiz ham yaxshi fikr. Negaki kassa markazda, Rakat mahallada joylashgan. Atmosferasi ham juda chiroyli. Buxoro taomlarini maromiga yetkazib pishirishadi. Bu videoni Buxoro taomlarini yaxshi ko'radigan tanishlaringizga jo'natib qo'ying.